Hammaga assalomu alaykum, Cherry Andijon YouTube obunachilari. Bugun sizlar bilan Tiggo 8 gibrid haqida qisqacha bo'lsa ham ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Batafsilroq keyin yana boshqa videolarda gaplashamiz albatta. Tiggo 8 gibrid modellarimiz asosan o'zi plug-in gibrid bo'ladi, ya'ni ham o'zini zaryadlab, ham mashinani harakatga keltira oladigan gibridlar qatoriga kiradi. Bu gibrid modelimiz общий zaryadi benzin va tok holati 100% bo'lganda 1200 km, tok tozda 200 km bemalol harakatlana oladi. Bundan tashqari salon qismiga keladigan bo'lsak, salonlarimiz eko-koja bilan qoplangan, abduf, abagrev, голосовой, rul abagrev, massaj, atamanka, adaptivniy cruise control shunaqa funksiyalar bilan jihozlangan. Bundan tashqari salonimiz podsvetkalar 96 xil svetda yonadi. Ritmga moslab ham qilsanglar bo'laveradi xohlasanglar. Sidinalarga bir o'tirib ko'radigan bo'lsak, juda ham bir qulaylikni his qilasiz. Sidina pamyatlari bo'ladi, 3 etapli. Akustikasini ko'rsatib qo'yasiz. Akustikasi Sonydan bo'ladi. O'zini zavodskiy subwooferlari bo'ladi. Muzikalar eshitaman deydigan bo'lsangiz, juda ham qulay. Buni harakatga keltirish start stop bo'lmaydi gibridlarimizda, ko'pchilik biladi. To'g'rimizni bosasiz, avtomatik mashinamiz yonadi. Bularda remenimiz ruchnoy vazifasida bo'ladi. Remeni taxmagunizcha ruchnoy tushmaydi. Skorostni o'zgartirganingiz bilan mashina harakatlanmaydi. Skorostlari ham gitaraga o'zgarilgan. Joystick yoki da richag yo nimadir emas, gitara, ya'ni bu yerga qo'yilgan. Monitorimiz juda ham katta bir dyumga ega bo'lgan. Chiroyli, hamma funksiya minimalizm imkon qadar hammasi bor. Sinada abduf, abagrev, massaj nimalarni yoqsangiz bo'laveradi shu yerdan turib bemalol. Sovutish tizimlariga keladigan bo'lsak, juda ham yaxshi sovutadi. Avto tizim, klimat kontrol hammasi bor. Hop, endi yana bularda tushamiz. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, kenglik torliklarni ham bir qator ko'raylik. Orqalarini ham bir qator ko'rsatsangiz, keng torliklari ham juda ham yaxshi. Bemalol o'tirsangiz, masalan, hozir eng oxirgi holatga surilgan turibdi, lekin men bemalol sig'ayapman. Meni bo'yim nima uchun 1.78. Juda ham yaxshi, qulay. Sizni terlatmaydi yozgi kunida. Bezopasnostlari bor. Bu yerlarida 360 kamera, slipoy zonalar ishlagan hisobiga mashina yonboshdan kelsa qizarib ogohlantiradi. Hop, mashinamizda 3-qatorimiz ham albatta bor. Detskiy sidinalarimiz. Orqa vidlarni bir qator ko'rsatib o'tasiz. Tiggo 8 gibridimizni. Hop, 3-qatoriga keladigan bo'lsa, endi kapot, orqa bagajniklar elektron ochilib yopiladi. To'xtating. 3-qatoriga keladigan bo'lsak, juda ham kenggina, yoshlar umuman qiynalmaydi. O'zini shturkalari ham chiqadi. Buni yotkizib qo'yib xohlasanglar shturkasini qo'yib qo'ysanglar bo'laveradi bemalol. Hop. Detskiy rejimlari bor, qisib qolmaydi. Avtomatik sirada orqaga qaytadi bagajnigimiz. Ziyon yetkazmaydi yosh bolalarga. Diskalari 19 razmerli diskalar, yumshoq balon, hadoylari nizavesniy podveskada bo'ladi. Hammasi alohida tushib chiqadigan bo'ladi. Bu qatorni ko'rdik. Keyin torliklarni yana to'g'rilasa bo'ladi, bemalol kontrol qilsa bo'ladi. Qiynalmaydi bundan tashqari odamlar. Hop, panoramishning yuklariga ega mashinamiz. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Hamma funksiyalar mavjud mashinamizda. Endi Tiggo 8 gibrid modellarimiz komplektatsiyasi narxiga keladigan bo'lsa, birinchi komplektatsiyamiz narxi 429 million 900 ming, ikkinchi komplektatsiyasining narxi 449 million 900 ming. Endi buni naqd pulga yoki da avtokredit tartibida oladigan bo'lsak, o'zining narxidan 30 million so'm chegirmasiga ega. Undan tashqari rassrochkaga 0% qilib olsanglar ham bo'ladi. Hozirgi kunda rassrochka muddatlari ham juda ham yaxshilangan. Ya'ni boshlang'ich eng minimum 25%, maksimum 60-70 qilib o'zingizlar qanday tartibda ma'qul keltirsanglar, olsanglar bo'laveradi. Ya'ni 2 yildan 60 oygacha bemalol chiqarib beraveramiz. Hop, yana ham batafsilroq ma'lumotlar olginglar kelsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar yoki-da Cherry Andijon avtosaloniga tashrif buyuringlar. Barcha ma'lumotlarni beramiz. Test drive'lar bor.